O'zbekiston shunchaki yoshlar mamlakati emas. Xususan aniq fanlarni rivojlantirish maqsadida Uzbek language and literature misollarining murakkabligi. To'g'ridan-to'g'ri 3-chi bosqichga taklif qilamiz. O'zbekiston jahonga Al-Xorazmiy, Abu Ali ibn Sino, Imom Al-Farg'oniy, Abu Rayhon Biruniy, Naqshbandiy, Amir Timur, Alisher Navoiy, Bobur, Behbudiy, Fitrat kabi nomlari dunyoga tanilgan olimlar, shoirlar, ma'rifatchilarni yetkazib bergan. Ajdodlari buyuk bo'lgan millatning farzandlaridan ham buyuklar yetishib chiqishi tabiiy. Rivojlangan demokratik davlatlari bilan ilm-fan, ta'lim, madaniyat va boshqa sohalar bo'yicha o'rnatilgan aloqalar yosh avlodga intellektual salohiyatlarni namoyon qilish uchun katta imkoniyatlar yaratmoqda. Buni bugungi kunda turli fan olimpiadalarida yuqori o'rinlarni egallab, butun dunyo nigohini O'zbekistonga qaratayotgan yoshlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston shunchaki yoshlar mamlakati emas, balki yosh avlod uchun keng maydon berayotgan, imkoniyatlar eshigini ochayotgan davlatdir. Bugun ulg'ayib kelayotgan yosh avlodning ilm egallashga bo'lgan ishtiyoqi va intellektual salohiyatini oshirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Natijada bizni quvontiradigan yutuqlar kelyapti. Xalqaro maydonda mamlakatimizning nufuzi ham yuksalyapti. Biz bugun Xalqaro press-klub platformasida yangi O'zbekistonning yangi avlodi, nufuzli fan olimpiadalaridagi ishtiroki, xalqaro hamkorliklar haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, qadrli ishtirokchilar. Xush kelibsizlar. Bugungi sessiyamiz spikerlari bilan tanishtirib o'tsam. Alberto Biancoli, UNICEF'nin O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari vazifasini vaqtincha bajaruvchi. Sherzod Mustafa Qulov, Xalqaro Nordik universiteti rektori, iqtisodiyot fanlari doktori, professor. Jasur Qo'chqorov, IDC ta'lim markazi menejeri, matematika bo'yicha respublika olimpiadasi g'olibi hamda Ozod Zoirov, IDC ta'lim markazi rahbari, AIMO olimpiadasi bronza medali sovrindori. Suhbatimizni yaqinda bo'lib o'tadigan Toshkent xalqaro matematika olimpiadasi bellashuvi haqida ma'lumot berishdan boshlasak. Bu zamindan buyuk matematiklar yetishib chiqqan. Bugun ham mana shunday iqtidorli yoshlar ham talagini. Sherzodga ilk savolim sizga bo'ladi. Umuman Toshkent xalqaro matematika olimpiadasini o'tkazishdan maqsad qanday va aynan bunda kutilayotgan natijalar nimadan iborat? Marhamat. Ushbu Toshkent xalqaro olimpiadasini tashkil etishdan maqsad, xabaringizlar bor, 2023 yilning sentyabr oyida O'zbekiston uchun juda katta bir bosh hujjat imzolangan edi. Bu ham bo'lsa O'zbekistonni 2030 yilgacha bo'lgan strategiyasi. Mana shu strategiyada qo'yilgan vazifalarni amalga oshirish, xususan aniq fanlarni rivojlantirish maqsadida yana bitta katta bir hujjat bor. Bu o'sha matematika ta'lim sohasida hamda uni ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish bo'yicha 2008 prezident qarorlarini ijrosini ta'minlash maqsadida biz mana Xalqaro Nordik universiteti hamda IDC ta'lim markazi bilan hamkorlikda mana shu Toshkent xalqaro olimpiadasini, ya'ni matematika bo'yicha xalqaro olimpiadasini tashkil etish bu bizni asosiy turtki vazifasini o'tadi deb aytsak bo'ladi. Nima uchun? Chunki mana shu bosh hujjatda aytiladiki, har bitta insonga biz o'zini iqtidorini, o'zini salohiyatini namoyon etish uchun shart-sharoitlar yaratish kerak degan birinchi bosh ustuvor yo'nalish bor. Mana shu O'zbekiston 2030 strategiyasida. Bu albatta bunaqa o'zini salohiyatini amalga oshirish, salohiyatini ro'yobga chiqarish albatta o'sha fanlarni o'zlashtirish bilan bog'liq masalalar. Chunki bu yerda ta'limni o'rnini biz e'tirof etishimiz kerak bo'ladi. Biz ham maqsad qildikki, mana shu jahonda o'tadigan juda ham ko'p aniq fanlar bo'yicha, xususan matematika bo'yicha olimpiadalarda bizni yoshlarimizni ham ishtirokini ta'minlash. Bularga ham mana shu xalqaro olimpiadalarda ishtirok etish uchun qanaqadir motivatsiyalar berish, ularni kashf qilish bilan bog'liq. Nima uchun? Chunki bugun 10700 dan oshiq maktablar faoliyat yuritayapti. Mana shu 10700 ta maktabda bugungi kunda mana statistikaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qariyb 6,5 millionta bizni yoshlarimiz u yerda ta'lim olmoqdalar. Yuqorida aytganingizdek, haqiqatan ham bizni mana shu ona zaminimiz juda ham buyuk ajdodlar yetishib chiqqan. Mana shu ajdodlarga munosib vorislarni endi tayyorlash vaqti keldi degan maqsadda biz mana shu chekka-chekka hududlardan ham matematikaga iqtidori bo'lganlarni kashf etish, bularni matematikaga oshno qilish ham hozirda o'rta maktablarda STEM fanlari kirib kelyapti. Mana shu STEM fanlarini rivojlantirishni bir maqsad qilganmiz. Ya'ni O'zbekistonda ham mana shu jahon tan olgan xalqaro matematika bo'yicha olimpiadani tashkil etish va biz nomini ham Toshkent xalqaro matematika olimpiadasi deb nomlayapmiz. O'ylaymanki, qator yillar o'tgandan keyin mana bu yerda o'tirgan hozir bizni kuzatayotgan teletomoshabinlar ham, yoshlarimiz ham sekin-astalik bilan mana shu hamma qiziqadigan bo'lsa, biz qamrovni kengroq qilyapmiz. Nima uchun? Chunki bu 3 bosqichda tashkil etiladi. 3 bosqichda tashkil etilgandan keyin faqatgina 3-sinf va 11-sinflar
qamrab olinyapti. Bu degani 9 ta sinfni biz qamrab olyapmiz. Men o'ylaymanki, mana shularni sekin-sekin shakllantirib boradigan bo'lsak, ajabmas qator yillardan keyin mana hozir 1997 yildan beri O'zbekiston o'sha xalqaro matematika olimpiadasida ishtirok etib kelyapti. Qator bronza, kumush medallar sohiblari bor. Mana xususan bu yerda o'tirgan matematika bo'yicha o'sha sovrindorlarni biz tilga olishimiz mumkin. Lekin biz istaymizki, mana shunaqa olimpiadalarda endi O'zbekiston oltin medallarni ham qo'lga kiritish kerak. Agar mana shu Toshkent xalqaro olimpiadasi biz agar shuni rivojlantirib boradigan bo'lsak, ananaga aylantiradigan bo'lsak, men o'ylaymanki, ma'lum bir yillardan keyin bizning yoshlarimiz ham mana shu nufuzli xalqaro olimpiadalarda o'ylayman oltin medallarni olib kelishadi. Rahmat Sherzod aka. Umuman olganda bunday xalqaro darajadagi olimpiadani tashkil qilish oson narsa emas. Bu borada xalqaro hamkorlikka ham to'xtalib o'tsak. Endi albatta ushbu boradagi Toshkent xalqaro olimpiadasini tashkil etish o'zi g'oyasi shakllangandan keyin albatta bizni qo'llab-quvvatlaydigan, bizga hamkorlik qiladigan eng asosiysi o'sha xalqaro tashkilotlar bilan bog'landik. Bizni mana shu Toshkent xalqaro olimpiadasini muvaffaqiyatli o'tishini ta'minlashda albatta ko'mak berayotgan tashkilotlarni biz e'tirof etamiz. Bularni birinchilar qatorida biz o'sha UNICEF xalqaro tashkilotini, Jahon bankini va o'zimizni vazirlik miqyosida qaraydigan bo'lsak, o'sha maktabgacha va maktab ta'limi vazirligini bevosita ko'magida mana shu xalqaro Toshkent matematika bo'yicha olimpiadasi tashkil etiladi. Albatta, Sherzod aka, sizga yana savollarimiz bor, lekin xalqaro hamkorlik haqida gapirganda, bu yerda UNICEFni ham vakili, ya'ni rahbari bor. Shuning uchun hozir ularga savol bilan yuzlansam. Mr. Alberto, why it's important to focus on education and particularly increasing mathematics results? Thank you for your question and actually as on behalf of UNICEF I think these initiatives Savolingiz uchun rahmat. UNICEF nomidan shuni ayta olamanki, sifatli ta'limga qaratilgan tashabbuslar mamlakatning ta'limga qaratayotgan e'tiboridan dalolat beradi. Nazarimda matematik bilimlar fundamental ko'nikma sifatida keyinchalik boshqa qobiliyatlarni shakllantirishiga ham ko'mak bo'ladi. Misol uchun matematikani yaxshi bilgan insonda muammolarni yechish, tanqidiy fikrlash kabi ko'nikmalar yaxshi rivojlangan bo'ladi. Shu sababli O'zbekistonda aniq fanlarga, xususan matematika faniga davlat siyosati darajasida berilayotgan e'tiborni ijobiy deb bilamiz va biz ham bunday ijtimoiy loyihaning bir qismi ekanligimizdan faxrlanamiz. Ta'limning ahamiyati haqida gap ketganda shuni ham aytib o'tishim lozimki, ta'lim bu nafaqat insonning asosiy huquqlaridan biri, balki shaxsiy rivojlanish katalizatori hamdir. Hech kimga sir emas, sifatli ta'lim yuqori daromad va istiqbolda ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga olib keladi. Har yili millionlab bolalar dunyoga kelayotgan O'zbekiston kabi davlatda ta'limga kiritilgan sarmoya mamlakat istiqboliga kiritilgan sarmoya desam yanglishmagan bo'laman. Quvonarlisi, ayni shu jihat davlatingiz tomonidan e'tirof etilib, yangi O'zbekiston 2030 strategiyasida ham o'z aksini topgan. Ta'lim bilan bir qatorda sifat so'zi ham yonma-yon yurish kerak deb hisoblayman. Ya'ni bu yerda maktabdagi qamrov emas, balki ta'lim muhitida olayotgan bilimlari, ko'nikmalari va tajribalari haqida gap ketmoqda. Shu sababli ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan tashabbuslarning o'rni nihoyatda muhimdir. Albatta, har birimiz ta'lim bilan oz bo'lsa-da bog'liqmiz. Ota-onalar ta'lim olish bosqichidan o'tishgan. Hozirda esa ularning farzandlari ta'lim olib kelishmoqda. Menimcha, har bir ota-onaning chuqur o'yga soladigan masala bu albatta o'qituvchining malakasidir. Aynan o'qituvchining bilimi, mavjud ko'nikmalari ta'lim tizimi sifatini belgilab beradi. O'zbekistonni tahlil qiladigan bo'lsak, mamlakatda o'quvchilar soni ko'p bo'lganligi sababli maktab muassasalari soni ham shunga yarasha. Oxirgi 10 yil ichida o'quvchilar soni 30%ga oshgan. Demak, har yili 7000 atrofida o'qituvchilarga ehtiyoj mavjud. Shuning uchun o'qituvchilarni tayyorlashga katta mablag' sarflash va o'z faoliyatini munosib olib borishlari uchun ularga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish kerak. O'qituvchilarning kompetensiyalaridan tashqari yana bir jihatga e'tibor qaratish zarur. Bu ta'lim muhitidir. O'qituvchilar ishlarini samarali olib
borishlari uchun ta'lim muassasasida barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan bo'lishi kerak. Bu yerda men maktabdagi jihozlarni nazarda tutmayapman albatta. Ular ham barcha standartlarga to'liq javob berish kerak. Lekin shu bilan birga o'qituvchilarni rag'batlantirish, ularning taklif tashabbuslariga vaqtida e'tibor qaratish, fikriga quloq tutish lozim deb o'ylayman. O'qituvchilar mustaqil bo'lishi hech kimga bog'liq bo'lishi kerak emas. Ularning huquqlari va imkoniyatlarini kengaytirish ustida yana ham jadalroq ishlar olib borilsa, ta'lim sifatiga ham ijobiy ta'sir qiladi. Yana bir masala bu ekotizm. Bu nima degani? Ko'pincha maktabda olgan bilimlar real hayotda yordam bermasligi mumkin. Ya'ni maktab darslarida berilayotgan bilim real hayot bilan yaqin bo'lish kerak. Ertaga maktabni bitirib, o'quvchi nega olgan bilimimni qo'llay olmayapman degan savol bilan qiynalib yurishi kerak emas. Buning uchun bu borada tadqiqotlar, tahlillar olib borilishi kerak va o'quv qo'llanmalar amaliyot bilan uyg'un bo'lishi kerak. Ya'ni o'quvchilarni faqatgina bazaviy bilim emas, balki hayotiy ko'nikmalarga ham o'rgatish kerak. O'tgan yili O'zbekiston PISA xalqaro tadqiqotida ilk marta ishtirok etdi va ko'rsatkichlar afsuski unchalik ham ijobiy emas. Shu tadqiqotda yaxshi natija ko'rsatish uchun aytaylik 2 karra 2 to'r bo'lishi emas, balki real hayotdagi muammolarni yecha olish qobiliyatini ko'rsatadi. Quvonarlisi O'zbekiston 2030 strategiyasida O'zbekiston 2030 yilga borib, PISA natijalariga ko'ra top 30 ta mamlakat qatorida bo'lishni rejalashtirmoqda. Ishonamanki, O'zbekiston oldiga qo'ygan maqsadiga albatta erisha oladi. Shuni aytishim mumkinki, UNICEF bu borada katta amaliy ishlarni olib bormoqda. Biz maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi, hukumat, xususiy sektor bilan hamkorlik qilib kelmoqdamiz va har bir bola uchun teng sifatli ta'limni berish yo'lida turli xil tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaymiz. Har bitta bola deganda men nogironligi bor bolalar yoxud O'zbekistonda tug'ilib, boshqa davlatda tahsil olayotgan bolalarni ham nazarda tutyapman. O'zbekiston boshqa mamlakatlarning aniq fanlardagi eng yaxshi tajribasini implementatsiya qilishi ta'lim sifatini yanada oshirishiga turtki bo'ladi. UNICEF esa aynan kuchli va muvaffaqiyatli tajribalarni olib kirishda o'z ko'magini berishga tayyor. Bu borada o'ylaymanki, o'qituvchilar bilan ham hamkorlik qilib, innovatsiyalarni tatbiq qilish mumkin. Masalan, Nordic universiteti va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda o'yin shaklida matematikaga o'rgatadigan EduTime nomli platformani yaratdik. Yana bir misol, bizda yoshlarni, ayniqsa qizlarni data ma'lumotlari bilan ishlashga o'rgatuvchi dasturimiz mavjud. O'ylaymanki, agar shu kabi turli platformalarni joriy etadigan bo'lsak, yoshlarimizda matematika va boshqa aniq fanlarga bo'lgan qiziqishini yanada oshishiga sababchi bo'lamiz. Supporting all children and making sure that this is applies to all the country. Shirsikin yana bir savoldan sizga murojaat qilsam, umuman bunday turdagi olimpiada respublikamizning tarafidan tashkil etilganmi? Umuman boshqa jahon miqyosidagi olimpiadalardan nimasi bilan farq qiladi va Toshkent xalqaro matematika olimpiadasi qachon va qayerda bo'lib o'tadi? Biz e'tirof etishimiz kerak. Bunaqa turdagi, bunaqa formatdagi olimpiadalar albatta jahonda juda ham ko'p tashkil qilinadi. Ularning eng nufuzlisi va eng mashhuri hammamizga ma'lum bo'lgan bu matematika bo'yicha xalqaro olimpiadasi. Bu ilk marotaba 1959-yilda Ruminiyada boshlangan. Mana shu dastlabki olimpiadani tashkil qilishda 7 ta davlat ishtirok etgan bo'lsa, mana bugunga kelib ularning soni 120 taga yetdi. Xususan 64-chi olimpiadani ham agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu Yaponiya davlatini Tokio shahrida o'tgan bo'lsa, bu yerda ham bizni o'sha yoshlarimiz, xususan mana Buxoro Qarakol maktabi yoki bo'lmasa Buxorodagi Pishku maktablari va Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilari 3 ta bronza medal sohibiga aylanishdi. Qolaversa endi Amerika Qo'shma Shtatlarini oladigan bo'lsak, ularda juda ham ko'p yoshlarni o'sha darajalarga bo'lib olimpiadalar tashkil qilinadi. Xususan qiz bolalar uchun alohida olimpiadalar ham bor. Alohida mana shu o'sha gender tenglikdan inobatga olgan holatda 1-sinfdan 11-sinfgacha qamrab olingan AMO olimpiadalari bor va bugungi kunda bizni yoshlarimiz ham juda ham ko'p qatnashib kelayotgan o'sha o'zimizni qo'shni
davlat bo'lmoq Qozog'istonda tashkil etilayotgan o'sha Jaltikov olimpiadalarini ham e'tirof etsa bo'ladi va Avstraliyadagi o'sha Kenguru olimpiadalar. Matematikani rivojlantirishdan maqsad nima? Matematika boshqa sohalarni rivojlanish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Chunki biz muhandislik sohalarini rivojlantiramiz deymizmi yoki bo'lmasa aytaylik o'sha yalpi ichki mahsulotni yaratadigan kasb egalarini yaratmoqchimiz, albatta ular matematika bilan qandaydir ma'noda qurollangan bo'lishi kerak. Endi biz o'zimizda mana hozir yangi tashabbus bilan chiqyapmiz, Xalqaro Nordik Universiteti hamda IDC ta'lim markazi bilan birgalikda endi xuddi o'shunaqa formatdagi olimpiadalarni O'zbekistonda ham tashkil etish. Albatta O'zbekistonda shunaqa olimpiadalar tashkil etilganmi degan savol qo'ydingiz. Bunaqa olimpiadalar tashkil etilgan, xususan xalqaro olimpiada. Bu Al-Xorazmiy nomidagi xalqaro olimpiada tashkil etilgandi. Buni ham asosiy sabab sifatida ko'rsatishimiz mumkin, chunki 2017-yilda xabarlar bor. Ostona shahrida Islom hamkorlik tashkilotining fan va texnologiyalar sammiti tashkil etilgandi. Mana shu sammitda davlatimiz rahbari shunaqa tashabbus ko'rsatdilarki, endi mana shu O'zbekiston hududida, O'zbekiston zaminida Al-Xorazmiylar yetib chiqqan hududda biz matematika bo'yicha xalqaro olimpiadani tashkil etsak, shu masalaga qanday qaraysiz degan savolni o'rtaga tashlaganlarda taklifni. Albatta, bu sammitda bir ovozdan qabul qilingandi va 2018-yilda 1 yil o'tgandan keyin bu o'sha O'zbekiston Milliy universiteti hamda Urganch davlat universiteti bilan hamkorlikda o'sha birinchi Al-Xorazmiy nomidagi xalqaro matematika olimpiadasi tashkil etilgan edi. Endi bizni olimpiadamiz ulardan nimasi bilan farq qiladi? Birinchidan qamrovi kengligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qamrovi kengligi deganimizda u yerda faqat 10-11 sinflar qamrov olingan bo'lsa, biz esa ko'lamni yana ham kengroq olyapmiz. 3-chi sinf va 11 sinflar. Bu 9 ta sinf qamrov olinadi. Qanday tashkil etiladi degan savolingizga esa javobimiz quyidagicha bo'ladi. Bu 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchi bosqichi mana hozir endi hurmatli bizni kuzatayotgan teletomoshabinlarga aytib qo'yishimiz kerak. Hozir buni vaqtlari, kunlari ham tasdiqlandi. Mana shu joriy yilni 25-fevral kuni onlayn, ya'ni birinchi saralash bosqichi o'tkaziladi. Buni o'tkazishda biz hamma uchun ochiq bu platforma, ya'ni o'sha Telegram kanallarida botlarni ham ishga tushirganmiz. Xususan buni logolari bilan bog'liq masalalarni hozir hal qildik. O'sha Tasimo deb nomlanyapti, ya'ni Toshkent xalqaro matematika olimpiadasi. Ya, demak, nomi Toshkent, chunki o'sha 3-chi bosqichi Toshkentda tashkil etiladi. Va yuqorida aytganimdek 3 bosqichdan iborat bo'lyapti. 1-chi bosqichda 3-chi sinfdan to 11 sinfgacha hamma ishtirok eta oladi. Va ishtirok etib o'sha testlarni hammasini yechgandan keyin albatta bu yerda o'sha hakamlar hay'ati tomonidan bu ballar hammasi hisoblab chiqiladi. O'sha yechish zahoti yo'q, unga o'zi ballar aniq bo'ladi. 2-chi bosqichda kimlar ishtirok etadi? Har bitta bosqichda biz shunaqa bir aqidani yo'lga qo'yapmizki, ya'ni har bitta ma'muriy hududimiz, bizda hozir 14 ta ma'muriy hududimiz bo'ladigan bo'lsa, 1-chi bosqichda eng yuqori ball olgan 50 ta har bir sinfdan 9 ta sinf deb aytdik, chunki 3 bilan 11 sinf o'rtasida 9 ta sinf bor. Har bitta sinfdan 50 ta eng kuchli o'sha yuqori ball olganlar 2-chi bosqichga tavsiya etiladi. 2-chi bosqichi esa bu joriy yilning, ya'ni 2024-yilning 31 martida hozir rejalashtiryapmiz. 2-chi bosqichida esa mana shu 50 nafardan 14 ta ma'muriy hududda jami 700 ta agar o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, endi u yerda xalqaro o'quvchilar ham, o'zlarining tengqurlari ham mana shu 2-chi bosqichga kelib qo'shilishadi. Bu yerda juda ham katta o'sha raqobat. Eng kuchlilar esa 3-chi bosqichga yetib keladi. Ya'ni har bitta viloyatdan bir nafardan eng kuchli o'quvchilar ana Toshkent bosqichiga, ya'ni final bosqichiga yetib keladi. Final bosqichini biz o'sha Xalqaro Nordik Universiteti bazasida tashkil etamiz. Bu yerda esa mana hozirgi bizni hisob-kitoblarimiz bo'yicha va bizga mana shu ishtirok etish istagini bildirgan davlatlarni agar e'tirof etadigan bo'lsak, qariyb 10 ta davlatdan hozir kutilmoqda. Yana bir savol, mana 1-chi va 2-chi bosqich onlayn bo'ladi va shu sababli ham aynan texnik jihatdan bu yerda hech qanday texnik nosozliklar yuzaga kelmaydimi? Endi albatta hozir texnikaga biz unaqa 100% kafolat bera olmaymiz. Bu texnika, mana hozir o'zimiz ham mana shu tayyorgarlik jarayonida guvohi bo'layapmiz. Hattoki men aytmoqchiman, masalan 2011-yilda jahon matematika bo'yicha jahon olimpiadasini o'tkazishda ham o'sha texnik nosozlikdan oldini olish bo'yicha 2011-yilda Google shirkati mana shu jahon olimpiadasini o'tkazish uchun 1 million yevro ajratgan, ya'ni hadiya qilgan. Bu jahonda o'tayotgan olimpiadalar. Endi biz shu narsani harakatini qilyapmizki, ya'ni o'sha serverlar, maxsus serverlarni sotib oldik. Bularni quvvatini ham oshiryapmiz. Masalan, bir paytida agar ishtirok etadiganlar soni 100 mingtadan oshadigan bo'lganda ham biz serverlar ko'tara oladigan darajada hozir hammasini biz mana shu risklarni oldini olib harakatni boshlaganmiz.
Va eng asosiysi shundan iboratki, bu Telegram platformasida birinchi va ikkinchi bosqichi amalga oshiriladi. İkinci bosqichida esa olimpiadamizda maxsus platformani ishga tushiramiz. Bu hozir oldimizda vaqtimiz bor. 25 fevralda birinchi bosqich bo'ladigan bo'lsa, 31 martda esa ikkinchi bosqich bo'ladi. Birinchi bosqichda hozir Telegram platformasi orqali, ya'ni maxsus botlar ishlab chiqildi, programmistlarimiz, ya'ni dasturchilarimiz tomonidan. Men o'ylaymanki, bir paytda o'zida 1 millionta ishtirokchini ham qamrab olish imkoniyatiga ega. Bizni hozir hisob-kitoblarimiz bo'yicha uni vaqtlarini biz alohida bir kunga bo'lib beramiz. Masalan, 3-chi sinf 10 dan 11 gacha, 4-chi sinf 11 dan 12 gacha. Men shunday qilib bu risklarni pasaytirish imkoniyati bor. Maqsadimiz nimadan iborat? Maqsadimiz mana shu 3-chi va 11-chi sinflar qamrovi ekan, barcha o'quvchilar o'zini hech bo'lmasa sinab ko'rish kerak. Ya'ni o'sha maxsus botlardan ro'yxatdan o'tiladi. Telegram kanallari bular uchun maxsus hozir mana ishlab chiqilyapti. Telegram kanallari orqali, YouTube kanallari orqali men o'ylaymanki, ijtimoiy tarmoqlarda ham bu Toshkent xalqaro matematika olimpiadasini biz ommalashtirishga hozir jazm qilganmiz, buni ommalashtiramiz ham va mana shu ro'yxatdan o'tganlar uchun mana shu IDC'ni mana hozir bu yerda jamoasi o'tiribdi. IDC jamoasi tomonidan bularga tayyorlab boramiz bularni hammasini. Masalan, tekin o'sha kurslar tashkil qilib beramiz. 3-chi sinflar uchun alohida, 4-chi sinflar uchun alohida, har xil qiziqarli intellektual masalan, viktorinalarni tashkil etishimiz mumkin. O'sha to 25 fevralgacha mana shuni maqsad qilganmiz. Ya'ni maqsadimiz o'sha ma'rifat tarqatish. Ya'ni hammani shunga qiziqtirish. Chunki mana Stanford universiteti bor, hammalaringiz yaxshi bilasizlar. Mana shu Stanford universitetining bir tadqiqotlari bor. Shu tadqiqotlari bo'yicha matematikada mana Alberto ham juda ham yaxshi fikrda aytdi. Matematikani yaxshi bilgan insonda bu o'sha tanqidiy fikrlash. Ya'ni qobiliyati yana ham rivojlangan bo'ladi deyildi. Matematika ishlayotgan paytida, matematika masalalari ya'ni hisob-kitob qilinayotgan paytida miyani ma'lum bir sohasi ishlaydi. Aynan qaror qabul qilinayotganda o'sha soha ishlar ekan. Shuning uchun matematik bilimlarni kuchaytirishimiz ertaga bizni aytamiz, mana yuqorida men ta'kidladim, eng bosh hujjatimiz O'zbekiston 2030 strategiyasi. Bu yerda juda ham ko'p masalalar qo'yilgan, 100 ta maqsad qo'yilgan. Bu 100 ta maqsadni amalga oshirish uchun albatta biz uchun kadrlar kerak bo'ladi. Kadrlar deganimizda inson resurslari deganimiz yoki inson kapitali deganimizda bu matematika, aniq fanlar, fizika, ximiyalarni rivojlangan, ya'ni muhandislarni biz ko'proq ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun esa hammasi uchun asos men o'ylaymanki matematika hisoblanadi. Mana yuqorida o'sha PISA'ni ma'lumotlarini ham aytib ketildi. Ya'ni 3 yilda bir marta tashkil etiladigan PISA xalqaro o'sha reyting agentligi tomonidan e'lon qilinadi. Mana O'zbekiston ham o'sha 80 ta davlatlar qatorida. Bu yerda o'sha matematikani bilish ham bor, o'qish ham bor. Ya'ni mantiqiy fikrlashga ko'proq urg'u berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni buni matematikani bilgandan keyin amaliyotga qanday tatbiq etiladi? Amaliy ko'nikmalar bilan biz men o'ylaymanki, mana shu Telegram kanallarimizni rivojlantirib boramiz. Sherzika, yana bir savol. Olimpiada natijalari e'lon qilingandan keyin o'quvchilar mabodo apellyatsiyaga topshirishmoqchi bo'lsa, ularda shunaqa huquq bormi? İmkaniyat. Albatta, endi bu olimpiadaga bizlar juda ham qattiq tayyorgarlik ko'ryapmiz, chunki bir qancha davlatlarni, xususan xalqaro matematika olimpiadasi o'sha IMO deyapmiz. Mana shuni nizomlarini ham o'rganib chiqamiz. Alohida apellyatsiya komissiyasi tashkil qilinadi. Bu bo'yicha biz joyida shu masalalarni 24 soat davomida ko'rib chiqib, kimda xatolik bo'lgan, qanaqa xatolik bo'lgan, balkim texnik xatolik o'tganmi, bularni hammasini biz mana shu 25 fevralgacha o'rgatib boramiz. Albatta, apellyatsiya komissiyasi alohida tashkil qilingan bo'ladi va hakamlar hay'ati alohida tashkil qilingan bo'ladi. Jasur aka, sizga savol, Sherzod aka qisman bu savolga javob berib ketdilar. Umuman har bir bosqichda nechtadan topshiriq bo'ladi? Mana shu misollarning murakkabligi qanday va qanday mezonlar asosida baholanadi? Marhamat. Har bir bosqichda 20 tadan topshiriq beriladi. Maksimal ball 100 ballni tashkil qiladi. Savollar qiyinchilik darajasiga to'xtaydigan bo'lsak, 4 xil qiyinlik darajasida beriladi. Tabiiyki, osondan qiyinga qarab, osonroq misolga nisbatan kamroq ball beriladi, qiyin misolga yuqori ball beriladi. Ya'ni birinchi 5 ta savolga 3.1 balldan, keyingi 5 taga 4.2 dan, keyingi 5 ta 5.3 va oxirgi 5 talikka 7.4 balldan beriladi har bir misol uchun. Faqat 3-chi bosqichda, ya'ni oxirgi bosqichda 10-chi 11-chi sinflarga biroz boshqacharoq bo'ladi. Buni ham aytib o'tdilar. 6 ta topshiriq, har bir 7 balldan maksimal ball 42 ballni tashkil qiladi. Sessiyamizda yana bir mehmonimiz bor. IDC ta'lim markazi matematika fani o'qituvchisi, o'qituvchilar o'rtasida Respublika olimpiadasi g'olibi Sardor Afarov. Sardor aka, hakamlar hay'ati tarkibiga kimlar kiritilgan va yana bir savol, topshiriqlar qaysi tillarda namoyon etiladi? Hakamlar hay'atiga to'xtalsak, oldin mana shu xalqaro olimpiadalarda ishtirok etgan yoki xalqaro olimpiada yoki mahalliy olimpiadalarda hakamlik qilgan mahalliy
hakemlerini ve xorijiy hakemlerini ham taklif qilish rejamizda bor. Savollarga to'xtalsak, birinchi bosqichda faqat mahalliy o'quvchilar ishtirok etgani uchun savollarni o'zbek hamda rus tillarida taqdim etamiz. Keyingi bosqichlardan boshlab bular bilan bir qatorda o'zbek, rus hamda ingliz tilida ham savollarni taqdim etamiz. Ozod aka, oxirgi turdagi topshiriqlarning, ya'ni masala va misollarning darajasi qanday bo'ladi? Siz ham shunga qo'shimcha qilib ketsangiz. 3-9 sinflar o'rtasida demak, darajasi test shaklida bo'ladi. Bu yuqorida aytib o'tildi. 10-11 sinflarga demak, xalqaro matematika olimpiadasi andozasi asosida qilamiz. Demak, bu degani misollar, savollar nimasi o'sha darajada yozma ishga tayyorlanishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. O'zi 14 ta regiondan 3-chi turga bittadan chiqadigan bo'lsa, 14 ta bo'ladi 10 sinfdan. 14 ta o'quvchi, demak 11 sinfdan jami 28 ta o'rin bo'ladi-ku. Men uchun tortishmasam bo'ladi degan ba'zi fikr tug'ilib qolmasligi uchun boya qo'shimcha qilmoqchi edim. Biz xalqaro olimpiadada yoki Jaltikov nomidagi olimpiadada medal olgan o'quvchilarni to'g'ridan-to'g'ri 3-chi bosqichga taklif qilamiz. Bu olimpiada nizom asosida bo'ladi. Nizomda ko'rsatilgan olimpiadalarni tan olamiz va ularni to'g'ridan-to'g'ri 3-chi bosqichga taklif qilamiz. Demak, o'z-o'zidan bu 28 ta o'rnimiz kengayadi. Demak, oldin medal olgan o'quvchi bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri 3-chi bosqichga qatnasha oladi. Ulardan tashqari, demak 14 ta regionalni, ya'ni hududlardan keladigan 10 sinf, 14 ta 11 sinf o'quvchilar jami 28 taga qo'shimcha, demak xalqaro medal olgan o'quvchilarni qatnash imkoniyatlari bo'ladi. Hammani qiziqtirayotgan savol albatta olimpiada g'oliblari qanday taqdirlanadi va ularga kelgusida qanday imtiyozlar paketi taqdim etiladi. Endi bu juda ham qiziq, haqiqatan ham hozirgi yoshlarimizda biz matematikaga oshno qilishimiz uchun bu xohlaymizmi, xohlamaymizmi ularga bir qanaqadir motivatsiyalar, stimullar berishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir bizni mana shu nizomda shunaqa ko'rsatilganki, 3-chi sinfdan to 9-chi sinfgacha bo'lganlar, agar 3-chi bosqichiga yetib kelib, ular oltin, kumush, bronza medali bilan birgalikda ularga biz mana hozir nizom bo'yicha aytilyaptiki, bazaviy hisoblash miqdori bor. Eng qiziq tomoni shundan iboratki, nafaqat o'quvchi, balki uning rahbariga ham teng biz o'sha mukofot jamg'armasini ajratganmiz. Ya'ni agar 3-chi sinflar 1-chi o'rin, ya'ni medalni oladigan bo'lsa, bunga bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari miqdorda pul mukofoti. Kumush medal sohibiga esa 16 barobar pul mukofoti. Ham o'quvchiga, ham unga murabbiylik qilgan, ya'ni rahbariga ham. Va 3-chi o'rin esa bu albatta bu bronza medali deymiz. Mana shu bronzaga, bronza medali sohibiga esa biz bazaviy hisoblash miqdorini 12 barobar miqdorda pul mukofoti taqdim etamiz. Bu o'sha 3-chi bosqichga yetib kelib, 3-chi bosqichda o'sha 3-chi va 9-chi sinflar o'rtasida o'tkazilgan, demak, musobaqa natijalariga ko'ra. Endi eng asosiysi ikkinchi qismi bor. Bu hozir mana yuqorida IDC'ning rahbarlari ham aytdi. Ikkinchi qismi esa 10-11 sinflar o'rtasida juda ham katta raqobat bo'lib berdi. Nima uchun? Chunki bu yerda xalqaro o'quvchilarning ham ishtiroki ta'minlanadi. Bu yerda esa biz sovrin jamg'armasini 15 ming AQSh dollari qilib belgilaganmiz. Endi albatta tabiiy, masalan, xalqaro olimpiadalarni biz agar ko'radigan bo'lsak, statistikasiga qarab 30 dan 50%gacha bular hammasi medalga ega bo'lishadi. Ya'ni bu yerda o'sha 42 ball taqsimlab chiqiladi. Chegarasi bo'ladi. Masalan, shu chegaradan yuqori bo'ladigan bo'lsa, ularni ham har biriga biz oltin medal berishimiz kerak. Bu shunaqa qoida, nizomga kiritilgan. Ma'lum bir chegaradan bu chegaragacha, masalan, olinadigan bo'lsa, o'sha 42 ball, unda kumush va bronza medallar ham, men o'ylaymanki, tabiiy ravishda shunaqa taqsimlanadi. Eng asosiysi va biz shunaqa hozir o'zimizda rahbariyat bilan kelishgan holatda xalqaro Nordik universiteti mana shu 10-11 sinflar g'oliblariga 3 yilga amal qiladigan biz sertifikat taqdim qilamiz. Buni investitsion voucher deb qabul qilsa ham bo'ladi. Ya'ni xalqaro Nordik universitetiga grant asosida 100% grant asosida o'qishga qabul qilinadilar. Aytaylik, 2-chi va 3-chi bosqichda ishtirokchilarning ballari bir xil teng bo'lib qoldi. Buni qanday yo'l tutiladi? Endi agar 2-chi va 1-chi bosqichda agar teng bo'lib qoladigan bo'lsa, bular teng bo'lganlar hammasi ishtirok etaveradi, chunki onlayndan o'tgan bo'ladi bular. Men o'ylaymanki, mana shu ballarni hozir taqsimoti ham ko'rgan bo'lsangiz, hammasi har xil, ya'ni butunlik qo'yilgan. Maqsad o'shanaqa ballarni teng bo'lishini oldini olish. Masalan, 3-1 deyildi, 5-2 deyildi, 7-1. Juda ham kam. Mayli, agar shu holatda ham ballar teng bo'ladigan bo'lsa, 2-chi bosqichga o'tadi o'sha balli bilan. 2-chi bosqichda ham xuddi shunday bo'ladigan bo'lsa, unda 3-chi bosqichga yetib keladi. 3-chi bosqichda esa endi agar 3-chi sinfdan 9-chi sinfda qamrovidagi o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, unda bittasi oltin olish kerak, bittasi kumush, bittasi bronza olish kerak bo'ladi. Albatta, agar oltinga da'vogar ikkalasi ham bo'lib qoladigan bo'lsa, unda eng kuchlisiga berishimiz kerak bo'ladi. Men o'ylaymanki, qo'shimcha savollar bilan yana
Bu yerda mana ishtirok etgan xalqaro olimpiada ishtirok etganlar menimcha yaxshiroq bilishadi. Qo'shimcha o'sha savollar berib yoki bo'lmasa qiyinlik darajasida mana yuqorida aytildi. 4 xil darajada savollar bo'lyapti. O'sha 4-chi daraja eng qiyinda qani necha ball olishgan? Balkim o'sha bo'yicha hisob-kitoblar amalga oshiriladi. Men o'ylaymanki, buni o'sha hakamlar hay'ati yoki bo'lmasa apellyatsiya komissiyasi tomonidan ko'rib chiqiladi. Lekin bizning maqsadimiz hamma shu yerda rozi bo'lib ketish kerak. Ya'ni olgan bilimiga ham, olgan baliga ham o'sha o'zini musobaqada ko'rib tengqurlar bilan o'zini solishtirish kerak-da. Men o'ylaymanki, agar mana shunaqa olimpiadalarni ko'paytiradigan bo'lsak, bizni o'sha milliy komandamizda matematiklar safi ham oshib boraveradi. Yana eng asosiy masalalardan bittasi, men kezi kelganda aytib qo'yishim kerak. Masalan, QS tashkiloti bor. QS reytingida eng kuchli 10 ta matematika sohasi bo'yicha oliy ta'lim muassasalarining ro'yxati qabul qilinadi, ro'yxati e'lon qilinadi. Mana shu ro'yxatda 10 tasida eng asosiy o'rinlarda endi Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniyani ko'rishimiz mumkin va 8-chi o'rinlarda bu Shvetsariya va eng asosiylarda bu Fransiyani Sorbonne universiteti. Bu faqatgina bu bilan cheklanib qolmasligimiz kerak. Bularni tayyorlashimiz kerak. Tayyorlash uchun esa ilmiy tadqiqot, matematika bo'yicha ilmiy tadqiqot muassasalarini biz kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Olimpiadani ochiqligini, shaffofligini ta'minlash borasida qanday choralar ko'rilmoqda? Endi birinchidan buni kuzatib borish mumkin. Mana hozir bir oy davomida biz buni e'lonlarini hammasini amalga oshiramiz. Xususan mana xalqaro press-klub mana shularni birinchi qadamlarini bosib beryapti. O'sha televiziya orqali, ommaviy axborot vositalari orqali, gazeta, jurnallar orqali bu narsani hammasini e'lonlarini beramiz va ota-onalar bu yerda o'qituvchilar, maktab direktorlari, umuman keng jamoatchilik ham bu narsani kuzatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Chunki bu platformamiz hamma uchun ochiq. Maxsus botlar mana hozir ishga tushirildi. Bu hammasi Tasimo username bilan topish mumkin bo'ladi. Biz mana hozir olimpiadaning saytini ham ishlab chiqdik. Yoki Toshkent xalqaro matematika olimpiadasi deb yozsa ham, men o'ylayman, o'sha Telegram kanaliga bemalol topish imkoniyati bo'ladi. Saytimizda ham xuddi shu nom bilan biz hozir nimani yurityapmiz. Nimani faoliyatimizda. Men o'ylayman, bu yerda juda ham katta komanda ishlaydi, chunki tashkiliy qo'mitani tashkil qilganmiz. Bu yerda o'sha dizaynerlar bo'ladi, bu yerda mana o'qituvchilarimiz bor matematika bo'yicha. O'sha kanalda hozir a'zo bo'lganlarni hammasini biz zeriktirmaslik maqsadida ularga o'sha ma'rifat tarqatib turamiz. Ota-onalardan ham biz iltimos qilgan bo'lardik, bu yerda faollik kerak bo'ladi va matematika o'qituvchilaridan. Chunki mana yaqinda biz matematika forumini ham aynan yuqorida aytganimizdek IDC ta'lim markazi bilan tashkil qilgan edik. Bu o'sha zamin tayyorlagandik. Mana shu xalqaro olimpiadani tashkil etsak, qanday qaraysiz? Umuman matematiklar jamiyati buni qanday qabul qiladi deganimizda ular ham bir ovozdan mana shu matematika forumida o'zlarini takliflari, tavsiyalarini bergandilar. Men o'ylayman, mana shu yerda 100 nafar agar matematik ishtirok etgan bo'lsa, ulardan ham iltimos qilib qolgan bo'lardik. Iloji boricha mana shu birinchi bosqichida ishtirok etadiganlarning sonini ko'paytirishimiz kerak. Chunki hammani qiziqtirishimiz kerak-da. Masalan, Amerikada 1-sinf va 11-sinflar qamrab olinadi. Biz esa 3 va 11-ni qamrab olyapmiz. Men o'ylayman, agar hozir 5.5 millionga yaqin o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, 3-chi va 11-sinflarda uzoq bilan 5 million hozir o'quvchimiz bor. Agar 5 million o'quvchimizni biz harakatga keltiradigan bo'lsak, men o'ylaymanki, o'sha davlatimiz rahbari kutayotgan natijalarni biz qo'lga kiritamiz. Hurmatli spikerlar, barchangizga ishtirokingiz uchun rahmat. Har bir harakat O'zbekiston 2030 strategiyasida aks etgan yoshlarning intellektual salohiyatini oshirish, turli xildagi xalqaro va respublika fan olimpiadalarini tashkil etish orqali ularning iqtidorlarini namoyon etish, iste'dodli yoshlarni kashf etishga xizmat qiladi. Yoshlarning faolligi, har bir sohada qo'lga kiritayotgan yutuqlari va egallayotgan marralari davlat tomonidan ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va qo'llab-quvvatlashning yorqin ifodasidir. Vatan taqdiriga daxldor ekanligini his qilib yashash va berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanish esa har bir O'zbekiston farzandining muqaddas burchidir. Shuning bilan bugungi sessiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr omon bo'ling.